Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Zakovat ko'rsatuvining boshlovchisi va muallifi nima uchun zakovat ko'rsatuvida ko'rinish bermay qo'ydi? Bunga qiziqqan Daryo internet nashri Abdurasul Abdullayev bilan bog'langan. Salomatligim bilan bog'liq jiddiy vaziyat sabab so'nggi ko'rsatuvlarda ishtirok eta olmadim. Yaqindagina yurak bilan bog'liq jiddiy jarrohlik operatsiyasini boshdan o'tkazdim. Shu bois zakovat ko'rsatuvi boshlovchiligini shogirdim Said Kamol Abdurazzoqovga topshirdim. Nasib qilsa dekabr oyining so'nggi kunlarida efirga qaytaman, deydi Abdurasul Abdullayev. Boshlovchining ta'kidlashicha, ayni kunlarda uning sog'lig'i bilan bog'liq xavf yo'q. Faqatgina muolajalarni o'z vaqtida bajarsa va shifokor tavsiyalariga amal qilsa kifoya. Ma'lumot uchun 62 yoshli Abdurasul Abdullayev 35 yildan beri O'zbek milliy teleradio kompaniyasi tizimida faoliyat yuritib keladi. Dastavval radioda suxandon amaliyotchisi lavozimida ish boshlagan Abdurasul Abdullayev oliy toifali suxandon darajasiga yetib bordi. 1996-yilda televideniyada muharrir sifatida o'z faoliyatini boshladi. Zakovat intellektual teleoyinning ilk soni 2001-yilda Navro'z bayrami arafasida efirga uzatilgan. O'tgan davr mobaynida ushbu ko'rsatuv millionlab teletomoshabinlar e'tiborini jalb etdi. Muxlislar qalbiga yo'l topa oldi. Ko'rsatuv tashkil etilgandan beri o'nlab iste'dodli, bilimdon yoshlarni kashf etdi. Abdurasul Abdullayev 2009-yilda Mehnat Shuhrati ordeni bilan mukofotlangan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.